Tasavvuf tarixida o'ziga xos iz qoldirgan Hazrat Burki Sarmast, Boboi Shavqi, Boboi Namatpo'sh, Bobo Tohir, Bobo Ja'far, Ro'zbixon Misri, Ammor Yosir, Ismoil Qasri, Orif Deggaroni, Boboi Safedmo'y, Eshon Bobo, Boboi Naqshbandxon, Usto Amin Bobo singari Bobo nomi bilan nash'u namo topgan bobolar qatori 20-asr oxirida yashab o'tgan Naqshbandiya tariqati buzurgvorlaridan biri Tesha Bobo hazratlari bo'lib, mazkur film shu nurli siymoning yorqin xotirasiga bag'ishlanadi. Oshiq qalb. Buxoroi Sharifda Hojagon Naqshbandiya ta'limoti asosida ruhiy ma'naviy faoliyati davomida qalb, ruh, botinning kamoloti uchun kurashgan hodiylardan biri shubhasiz Tesha Bobo Naqshbandi hazratlari hisoblanadi. Tesha Bobo Qobil ibn Mustafa 1923-yili Buxoro shahrida tavallud topgan. U kishining onasi asli Tojikistonning Hisor viloyatidan bo'lib, ismlari Hadicha, otalarining ismlari esa Mustafoqul bo'lgan. U kishi Buxoro amiri Ahadxon davrida Mir Arab madrasasida sarf nahvu va Qur'on fanlaridan talabalariga dars bergan. Tesha Bobo silsila-i sharifda nomlari zikr etilgan Hojagon Naqshbandiya tariqati pirlari Hazrat Sulaymon Xo'ja Naqshbandi, Din Muhammad Eshon Naqshbandi va Muhammad Sharif Hisoriy hazratlariga 56 yil davomida sadoqatli murid sifatida tariqat xizmatini bajo keltirgan. Eshon Sulaymon Hoji Orif Revgariyning avlodlaridan hisoblanadilar. Din Muhammad hazrat esa Abu Bakr Siddiqning avlodlaridan. Tesha Bobo neki bizda bo'lsa ana shu xizmatdan topganmiz degan edi bir suhbatda. Hurmatli Tesha bobomizni men yoshligimdan taxminan 7-8 yoshimdan bilaman. U kishi doimo Sulaymon Xo'ja hazratlarining yoniga kelib, u kishidan ta'lim olib ketadilar. Har juma kuni kelib, u kishidan xabar olib, u kishining duolarini olib yurardilar. Keyinchalik 79-yilda